Tak, hurmatli kuzatuvchilar, yine hozir navbatdagi yangi operatsiyani Umidjon lor vrachimiz bajarib turibdi. Ya'ni bizda ko'p tarqalgan kasalliklar xurrak chekish, xurrak atadi deymiz, xorazmchasini xurrak atish bo'lgan bemorlarni plastika yordamida xurrakini yo'qotib berish amaliyoti bo'lib turibdi. Agar kimda kim shunday kasallik bilan bezovta bo'lavergan bo'lsa, kelaverasizlar, xurraksiz uxlashga yordam beramiz.